Kechagina qo'g'irchoq o'ynab yurgan eding, burunchang oqib. Bugun mana qo'lda dasturxon, sovchi keldi darvozam qoqib. Yolg'iz qoldim tepangi uyda. Kuydi o'ylar dilimni g'ashlab, nahot bir kun yig'latib elni ketar bo'lsang dadangni tashlab. Derlar, qiz bu palaxmon toshi. Azal shundan bo'lgan bo'lsa ham, hali seni uzatmay turib, men dadangni qurshab oldi g'am. Bilmay qoldim, qachon cho'zding bo'y. Yuzimdan yuz olgan gul yuzim, qanday chiday senga baxt tilab, peshonangdan o'par choq qizim. Aytganingni olib bermasam, yig'lar eding labingni tishlab. Ishdan qaytsam yugurib chiqib, shodlanarding qo'limdan tishlab. Shu qalamga oshna bo'ldimu, suyishni ham do'ndirib qo'ydim. Ona o'g'il qizlar suhbatin mensizlikka ko'ndirib qo'ydim. O'zimdayin o'jar qaysarsan. Har bir so'zing otilgan o'qday, ketsang bo'lib qolaman g'arib, yuragimni teng yarmi yo'qday. Xayolimda ming bitta xayol, butun borliq bo'lib qoldi jim. Qizim ketsang kelasi ko'klam, hovlimizga rayhon ekar kim? Bilmaysan-da, bilmaysan mening mehrim senga bo'lak o'zgacha. Onang aytdi, kelgan sovchilar to'y qilarmish nasib kuzgacha. Javobimni kutmoqda ular. Mening esa zabonim qotgan. Singling bunga nima dedi ekan? Kechagacha sen bilan yotgan.